Tanlamay o'tir bir pas. Bo'ldi, ko'zimga go'p kirdi. Seni kerak tez yechim bor. Man cho'milmayman, katta bo'l, o'zim cho'milaman. Ha. Aqllilik qilasan, manga yag'i. Qochma, bu yoqqa kel. Ketdik, onamdan sartaroshga pul olamizda, keyin kampirxonaga ketamiz. Давай. Ona, sartaroshga pul bering, sochimizni oldirib kelaylik. Qani yurchi? Qani? Ha, zo'rabman, bu ikkaron bo'ldi-da. Ikkalang naqqa. Bu aytdi. Man sochim o'smagan ekan. Yuzingga nima qilgansan? Sut chechak kasal bo'limman. Yuqmaydimi? O'zi yuqmaydi dedi-da. Ertaga tomdan tashlasa, senlar ham tashlalaring, xo'p? Hazrati oliylari, iltimos, hujumni bekor U qiling. Hayimoso Jumong dadasi bo'ladi. Hayimoso jarlikdan yiqilib, lekin tirik qolgan bo'ladi. Keyin Aytma. U yerdagi tustog'i Kiyinma bular? Aytmayman. Ya qiz bo'lmay o'le, shunaqa ham bitlaydimi? Bitinlamay tur. Ana, man bitta o'ldirdim. Ana ham bitta. E, o'le, o'le. O'lmaydi-ku. Bu uyda qiz yo'q, molxona. Qilyapman-ku mana. Dong'alamay shipir, ampaman. Ha, zo'r ketdi bu narsa. Ey, bolaga suv berdingmi? Ha, berdim. To'xta. Ichyapti-ku bu. Ichaveradi, tuymaydi dada. O'g'liz menga suv bergani yo'q. Aldayapti u. Padaringni. Yoshlik sani o'ylamagan.